Hammaga salom. Sizlar bilan Abush. Bugungi videomizda qamoqdan qochib o'ynaymiz. Bolalar, ketdik, ketdik hammamiz salomlashinglar. Salom, do'stlar. Uy, qatib qoldi. Men endi sakrayotgandim. Mena. Men Ehtiyot bo'linglar deyapti. Oling, lazizlarda. Easy, easy. Kim birinchi o'tsa shardog'imga deb bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 50 ta Robloxga oz qolibdi, bolalar. Ketdik. 50 ta obunachiga oz qoldi, bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos tezroq. Ha, hozircha Robiya ketyapti. Bitta qadamga. O'tib ketamiz hali. Ha, o'tib ketdik. Ana. Suvga tegib ketmay deyapti. Давай, ketdik. Uy, ana. Voy, endi shuta. Давай, yaxshi. Hanvas qolib ketdi. Uni chiqyapti ekan qizim. Eshitmadim. Gapirar ekan. Evo teaching bo'pti. Men. O'tib ketdi, ana kuchaydi. Men. Voy, nima bo'lmadi? Ana tugmani bos. Men qolib ketibman. Men bir. O'tib ketdi ana qiz mendan. Men birdaman. Mendan. Gapirishi yomon demashini. FPV yomon ketdi. Bo'pti, qopni ketdi. Yomon gapirib Suvga qo'yishadi. tushasiz. Okey, ketdik, ketdik, ketdik. Xo'p, bismillah. Ketdi, sultonni qaranglar chiroyliligini, bolalar. Videoga like, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar, tezroq. Videoga like bosinglar, обязательно. Qizilga tegib ketmadinglarmi? Yo'q. Ana Qanaqa qizilga. qizil? Menda qizil chiqmadi-yu. Yo'q, ana qizil chiqadi. Yo'q, menda qizil chiqmadi. Aha, ana faqat o'tib ketdim. Давай. Uflar layla deyapti yana. Voy, oyoqqa borish kerak ekan. Ilon, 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 ilon. Ilon, ilon, bolalar. Ketdik, давай. Dedim. Давай, ketdik. Bolalar, videoga like bosib qo'yinglar, iltimos. Kim bilan o'tyapti? Ha, o'tib ketdi. Yaxshi, bu imkoniyat. Men uchinchida ketyapman. Keyincha 32 ta stage bo'lar ekan, bolalar. Biz 8-chidamiz ekan endi. Ha, men yoqda deyapman. Men kim bo'ldim? Men chir bo'ldim sizdan birinchi. U yerdan o'tmang. Men oson joydan o'tib ketdim. Nima qilishim kerak? Уже men ham o'tdim. Hanfasa yana qolib ketdi. Goodbye. Men biridaman. Men ikkidaman hozircha. Nima qilishim kerak? Hali bitta kutubga sakrashish kerak. Okey, tezroq. Xohlaganingizga sakring. Qani sakring, chiroq. Men chaqiring, men chaqiraman. To'g'ri. Men topdim. Mana bo'ldi. Ko'rsatib qo'ydik, harta qilib. Ko'rmabman. Bas. Ha, o'tib ketdimmi? Hozir o'tib ketaman bu yerdan bilmayapman. Bo'ldi. Bola videoga like bosib qo'yinglar, iltimos. To'rtinchisiga chepmiz. Siz beshinchisi. Easy o'tib ketamiz biz. Dun dun. Men ham oldishga kelyapman. Be careful, okay. Ehtiyotkor bo'ling deyapti. Yo'q, menga bila deb. Sen deb ketdim. Bola tongga birinchiman, ha. Durza tashlab qo'yaman. Bitta sen yozib o'tgan tashlab qo'ydim, sizlar ham yozinglar, tashlayman. Друзья olaman hammanikini, kommentga yozinglar, iltimos. Hamma birga o'ynaymiz, birga video chiqamiz. Ay, oxiriga yetuvdim, olib qoldim. Ketdi. Yana Opa, gapirdi. oldimda ketyapsiz, a? We want to head Opam inside. menga yetolmasin, tezroq yurishim kerak. Ha, yurish kerak. Ha, men bu yoqqa deb. Aql ishlamadida. Men birinchi ret yetkazib oldim. Mana shu yerda ha, hozir gapirib qoladi sizlarga. Men bir. Ha, menman endi bu. Sizga gapirmaydimi? Men gapirib bo'lgan menga. Akam bizni qayta yuribdi. Men yuraman. Ha, mana yerda yo'q. Nimaga o'ldim? Bu yerdan yurish kerak edi. Sariq tomondan. Nima qilishni bilmayapman men. Ha, qolib ketinglar. O'tish kerakmi? Ezmasdan. Ezmasam ham men o'ldim. Tegib ketgandirsiz-da. Tegman. Ha, buni. Ana, tegmasdi. Ha, yaxshi, men imkoniyatim bu, birinchi o'ringa chiqishdi. Men birinchi ret o'taman. Men uchinchidaman, do'stlar. Ha, uchinchida. Chunki opam ham yo'limni to'sib oldi. Pichoqdan o'tamiz ekan. O'zi o'tishni bilmaydi. Voy, Easy o'tamiz. sakrab o'tish kerak edi ekan. Gapir tezroq. Yurib o't. Oh, qiyin joyga keldim cho'ta. Bala, videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Sakrayotgan joyimda to'xtatib qo'ydi, sakrab o'tdim desam turibman. Hayga cheldi. Osmonga uchib turibman. Yo'q, unchalik qiyin emas ekan, men aytaman. Easy ekan bolalar. Shu gapirmas edi. Bizni jinni deb o'ylamoqchi edi, qochib olmoqchi. Yana qaytardi yoz. Tushib ketmay. Ana tog' o'tiribdi. Gapirmaydigan yo'llari ham bormi buni? Gapiring. Sakrab to'xtab qoldim. 17 odam bor ekan, ashundan o'tib ketishimiz kerak bolalar. Qayerga cheldingiz? Ana akam hozir o'tdi. Mana. Qiyin emas Uf, ekan. endi sakrayotgandim. Men ana shu cheldim, opa. Dun, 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 dun. Shu qatirib bo'lmasin. Tushdan, tushdan, yugurdik, yugurdik, yugurdik. Acha, siz bilan Voy, tushib ketdim, nima sakrayman. Ana aytdim, Robot. Bo'lmadi. Boshqasi bo'ldi. Ha. Ket, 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 ket. Acha, sizga yetib oldik. Yetolmayaptilar. Yetib bo'ldik. Ashika cheldik. Stoldan sakrab o'tish kerak ekan. Qalamdan yana gapiraman. O'tib ketdi, yaxshi. Yana o'tib ketdi. Ha. Bu. Gapir-ku. We are so. Okay. Mana shu yerdan o'tishimiz kerak ekan, bola. Ketdik. Ukada internet qotyapti menimcha. Oho, ancha yetib qolibsizlar, o'ylaysizlar. Hozir ko'ryapman. Bo'lib qoldim. Qayerga yuramiz? Ha, mana yerda ekan. Yo'q. Odam yo'q bu yerda. Soatda deb Voy, tegib qoldim. 22-ga ketdi. Sizlar yetib olishinglar mumkin. 0.001%. Kelishimizga. Akamni ko'rdim, men akamni ko'rdim. Menga Zo'rman, shunchalik. nima ekan? Stollarni yutishinglar kerak. Hozir hozir. Gapir bo'ldi. Wow. This is difficult, vallahi. Orqamda ketyapsiz-u. Nimaga bo'lyapti? Yeta olishinglar mumkin hozir. Voy, yana nima charchamayapti ekan? Mayada yo'l bor ekan. Oo. Yaxshi checkpoint oldim. Hı? Ha. Tirilar, yaxshi tirilar. Checkpoint nimaligini bilmaydi. Voy, nima bu? Gapir. Уже tez qoldim endi. O'ynamiz. Uni pastda. O'lib qolyapman. Qayerda? Qayerda stollar turibdi? Yaxshi. Stollar turibdi ekan u. Давай, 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 tez, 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 tez. Checkpoint. Voy. Почти yutdim men. Men yutdi debdim. Men ham sekin keldim aka. Давай, men birinchi. Ha ha. Men uchinchi. Давай, bolalar, videoga like bosinglar, iltimos, obuna ham bo'lib qo'yinglar. Men Voy. Yutdingizmi? We finally. Oxirgi. Yo'q, yana bitta bor ekan. Politsiyadan qochishimiz ekan endi oxirida. Ha, o'ldiramiz ekan. Akam aytgan. O'tdim. Gapir. Men kelyapman. Men ham kelay dedim. 88 bo'ldi. Ovoz yo'q bo'ladi. Nima bo'lyapti endi? Nima qilyapti? O'zi qurol bo'laman. Ha. Men kelay dedim. 94. Headshot yediramiz bolalar, headshot. 94. 94 ga keldim. Yana 500 qoldi. Uhu, 500 qoldimi hali? Cheldi. Qochib qochish kerak. Cheldim, cheldim. Opa, cheldingizmi? Cheldim. Politsiya oldi canim. Mana yoqda olti joni ketmaydi. 97 ga keldim. Mana qilib oldi. Erkak tegmang, tegmang bunga. Voy. O'ldingizmi, opa? To'xtab, to'xtab qilingda. Voy, bo'ldi. Samolyotga ketamanmi? Bo'pti bolalar. Yutdim, samolyot. Men mos. Birinchi o'rin, men birinchi keldim. Bolalar, Men ikkinchi. Men uchinchi. Ha, singlim uchinchi hali kelmaydi. Bolalar, video shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yana shunaqa videolar chiqsin desanglar. Qani, qani, qani. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Yana 50 ta obunaga jonli efir qilamiz. Kommentga o'z nikinglar qoldiringlar, bilib o'ynaymiz bolalar. Xayr. Xayr.